Xullas, o'rtoqlar, Nedikdan Nedik shou boshlandi. Do'stlar, va nihoyat sizlar kutgan kun keldi. Qarang, hozir men 12 ta viloyatda shou qilyapman. Mana 12 ta viloyat yozilgan qog'ozlarga. Aha, 12 ta viloyatda qaysi viloyatga borishini men aniqlab berar ekanman. Birinchi qaysi viloyatga borishni siz aniqlab berasiz. Xo'p, viloyatga borasan, keyin nima ish qilasan? Viloyatdagi hamma muxlislar bilan ko'rishasan, Juda qiziq challenge. sovg'alar berasan. Bir joyda turadigan holatlarda hamma подписчик larim, muxlislarim meni ko'rishga nasib qiladi. Bo'ldi, demak, o'rtoqlar, qaysi viloyat desa, o'sha viloyatni men e'lon qilaman. O'sha viloyatdagi aniq lokatsiya, aniq manzilni qoldiramiz. Nediki hamma muxlislarni taklif qilamiz. To'g'rimi? Keyin, do'stlar, hamma viloyatdan mana Sovg'alar ham tushadimi? Hamma подписчик lar pul to'lab yutsa. Yo'q. Hali hammasi oldindan bilib borasizlar. Keyin qarang, Botir aka, homiylar bo'lsa, homiylarni ham подписчик larni ko'paytirib O'sha yerdagi homiylar bemalol kelib, o'zini.